qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Studiyamizda bo'ladigan tortishuvlar, janjallar insonni o'ylanishga majbur qilib qo'yadi. Yechmoqchi bo'lgan murojaatlarimizning asosiy qismi oqibatsiz jigarlar, yetim qolayotgan norasida go'daklar, parokanda oilalar haqida ekanligi juda og'riqli nuqta. Birgina mehr yetishmaganligi ortidan ko'pchiligimizda achinish tuyg'usini uyg'otgan bir qancha vaziyatlarning ham guvohi bo'ldik. Ammo atrofimizda shunday insonlar borki, ular o'z uylarini mehr manziliga aylantirgan. Kimlardir hatto hali tug'ilmagan bolasini nobud qilayotganda, o'z chaqaloqini ko'chaga tashlab ketayotgan bir zamonda o'nlab bolalarni o'z tarbiyasiga olgan studiyamizning bu galgi mehmonlarini qahramon qilib ko'rsatish mumkin. Mehr manzillarining asoschilari bugungi qahramonlarimiz. Assalomu alaykum. Undan ortiq farzandlarning onasi Rahima opa Mirzatillayevnani taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Rahima opa, nechta farzandingiz bor? Nabiralar ham bordir. O'zim hozir 70 yoshdaman. Yoshligimdan bolajon bo'lganman. Onamga rahmatli doim bizga aytadigan gaplari: "Avvalambor mehringizni uyg'otinglar qalbingizda. Mehr bo'lsin. Ota-onaga, aka-ukaga, qo'ni-qo'shnilarga ham, qarindosh-urug'larga ham, meni farzandim bo'lsanglar, faqat mehringizni baland qilinglar. Yetimni boshini silanglar. Bir-biridan non topsanglar ham, qo'shnilar bilan baham ko'rishni o'rganinglar deb o'rgatganlar." Xo'sh, o'sha ko'pchilikni qiziqtirgan savolga javob bersangiz, bugungi kunda nechta farzandingiz bor? Kelinlar ham, nabiralar ham ko'pdir. Meni 11 ta farzandim. Shundan bittasini o'zimni farzandim, qolganlari ham o'zimni farzandim. 10 tani ish qilib Allohga so'radim, Alloh berdi, shularni tarbiyalab, oq yub, oq tarab voyaga yetkazib, o'ylantirdim, turmushlarga berdim. Xudoga shukr, 18 ta nabiram bor, 19-sini kutyapmiz, bitta abiram bor. Bugun studiyamizga kelganlar bitta o'zi ko'pchiligimiz kelmoqchi edi, hamma farzandlarim ishda bo'lgani uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, birinchi marta necha yoshingizda mehribonlik uyidan farzand olgansiz va bu qarorga kelishingizga nima turtki bo'lgan? Odatda mana shunday qaror qabul qilmoqchi bo'lgan oilalarga qarshilik qiladiganlar bo'ladi. Ota-onalar tomonidan deylik, yoki qaynota, qaynona tomonidan. Sizda qanday bo'lgan? Shu jarayon haqida gapirib bersangiz. Onamiz ham bizni tarbiyalab, voyaga yetkazib, shunaqa chiroyli tarbiyalab turmushlarga berdilar. Meni yolg'iz qizim deb, katta uyini bekasi bo'laman deb yaxshi niyatlar bilan turmushlarga chiqdim. Endi taqdirga ishonib bo'lmasa ekan, bitta farzandim bilan men ham onam uylariga qaytib keldim. O'g'illik bo'ldim bir oydan keyin. Endi o'g'il tug'ilgandan keyin men onamlarga aytdim, o'g'il tug'ildi, bunga addelni xona tarbiyalashga ham uy joy kerak deb, ish qilib bitta uyli joylagan bo'ldim. Keyin onamlar aytdilarki, "Bolam, yosh umringni o'tkazmagin, turmushga chiqqin" deyurdilar. Men aytdim, "Yo, onajon, agar siz rozi bo'lsangiz, men kelganda ham onamsiz. Rozi bo'lsangiz, men mana shunaqa bir savob ishlarni qilsam, ota-onasi qolgan bolalarni olib, ish qilib, hali siz aytgandek peshonasini silab, shularga onalik qilsam nima deysiz?" desam, onam aytdilarki, "Sani yuragingga buni Xudo ancha bo'lgan sop qo'yganiga. Yo'q" desam, "Men baribir shu ishni san qilasan" dedilar. Men aytdim, "Yo'q, siz rozi bo'lmasangiz, men qilmayman" dedim. Keyin ular aytdilarki, "Sanga kuch, matonat, sabr tilayman. Sen juda katta mashaqqatli ishni bo'yningga olasan" dedilar. Oradan ozgina vaqt o'tmay, men o'zi xizmat ichki ishlar bo'limida ishlaganman. Bizga xabar kelib qoldi, shunaqa bir joyda qizaloq borligi. Yugurib bordik, ish qilib ko'rdik, xo'jayinlari bilan gaplashib boshqa qilib, "Agar iloji bo'lsa shu qizchani menga to'g'rilab bersanglar, farzandingiz bor-ku" deyishdi. Men aytdim, "Farzandim bo'lgan bilan o'g'il, men qizlik bo'lish xohlayman" deb. "Yo, shu bilan so'rab, qonun yo'li bilan shu qizchani o'zimga ish qilib
qiz qilib oldim. Necha yoshingiz edi u? O'shanda 31 yoshim. Aha. 31 yoshda edim. Buni ketidan Xudoim yana bir qizaloqni berdi, keyin o'g'illarni berdi. Mana shunaqa qilib bitta farzandim 11 ta farzandga aylandi. Demak, siz mehribonlik uyiga borib, bola so'ramagansiz? Yo'q, men mehribonlik uyidan so'ramaganman. Men bitta farzandimni ishon tegiga tashlab ketishgan, u bir farzandimni onalari dunyoga keltirib, dunyodan o'tgan u odamni, o'sha farzandimni tog'alari, ular ham ichki ishlar bo'limida ishlardilar. Bolani bolalar uyiga bermasdan qanaqadir insonlarning qo'lida chiroyli tarbiya olishni xohlardilar, qidirib kelib, meni topishib, ular ham ana qilib ketishdi. Hozir xudo shukr hammalari uyli, joyli. Bittagina qizim qolgan, 16 yashar. Aha. O'qiydi. Bolalaringizning taqdiri haqida ularning o'zlariga qanday aytgansiz? Bilasizmi? Bu jarayon og'ir kechmaganmi? Bularni onam rosa ko'p o'rgatardilar. Bolam baribir bularni sekin chiroyli yo'llar bilan bularni qalbiga kirib tushuntirgandirdilar. Men bularni xonaga addini chaqirib olib, katta o'g'lim bilan birgalashib o'tirib, chiroyli qilib tushuntirardim hayotda. Lekin endi bularni ichida nima o'tgan menga qorong'u, ammo farzandlarimni 6-tasi ham 7-tasi ham ona ko'z ochib sizni ko'rdi o'zi. Bizaga bundan ortiq baxt bormi deb menga shunaqa savollarni berishdi. Bularda o'zgarish, yo bir hayajonlanish, yo bir fikrlar unaqa anaqalar bo'lmagan. O'zlaridan ham so'rasak bo'ladimi bu masalada? So'rasangiz ham. Mikrofonni bersangiz. Mana. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Men Irodaman. Iroda, Rahim opani nechinchi farzandlarsiz? 5-chi. 5-chi. Sizda qanday kechgan bu jarayon? Unaqa menda o'zgarish bo'lmagan. Chunki to'g'ri tushunganman birinchidan. Chunki shundan mehribon onam bor. Aha. Ota-onada ota bo'lganlar, aytgan hamma xohishlarimiz, istaklarimizni qilib berganlar. Mana siz kabi ijobiy qabul qila olmaganlar ham bo'lganmi? Yo'q. Okay. Opalarimda, ukamda, singlarimda unaqa narsa bo'lmagan. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, Rahim opa salomatligida muammosi bor, yarimjon bo'lib qolgan farzandini ham asrab olgan ekansiz va uning salomatligi uchun kurashgan ekansiz. Mana shu jarayon haqida gapirib bersangiz. 96 yili 24 iyunda men xizmatdan qaytib keldim. Xizmatimiz og'ir konvoyni batalyonda ishlardim. Katta qizim azgina uy ishlari bilan shug'ullanib yuruvdi, yugurib keldi de, onajon deb meni uyg'otdi. Ha, nimaga tinchlikmi desam, qanaqadir chaqalon dovush kelyapti. Deb shunaqa dedi. Voy charchagansan bolam, yota qolgin. Hozir kanikuldasan, ertaga qilasan qolgan ishlarni dedim. Yotdi-di, yana bir pas turib, yana turib, yana uyg'otdi. Onajon, yomon chaqalon dovushi eshitilyapti. Deb shunaqa deb o'zi ham yig'labordi. Hali bolaning yig'laganini ko'rdim-di, 3-chi etajda turamiz. Endi pastga qaradim, bari qorong'ida hech narsa bilib bo'lmaydi. Yuroqqa pastga tushaylik deb shunaqa dedim. Men sekin eshikni ochaman desam, orqada bir narsa tiralib turibdi. Sekin itorib ochdim-di, qarasam bola yotibdi-di o'shatda. Bu bolani oldik, olib kirdim uyga. Keyin majbur bo'ldim qo'shnilarni chaqirishga. Shunda to'r bo'lib qolgan ekan, soat tunda. Qo'shnilar chiqishdi, boshqa qilishdi, gaplashishdi, ko'rishdi. Endi bola shunaqa og'ir ahvoldaligi ko'rinib turibdi. Bu bolani keyinchalik doktorlar gapirishi bo'yicha birinchidan ko'k yo'tal bo'lgan ekan, o'sha vaqt paytida keyin o'pkasi ishib, uji o'pkalari ancha suvli yig'ilib qolgan ekan, och qolib ketgan u bola, ancha och qolib ketgan vaqtlari bo'lgan ekan. Ya shun bilan qo'shilda endi yetishdiki, o'zingiz bilasiz yo'r-yo'rini, kimga murojaat qilasiz, kimga ana qilasiz, gapirasiz deb chiqib ketishdi. Men aytdim, Zilola, kiyim kechagini yechaylikdi, avvalambor bu bolani cho'miltiraylik. Endi hidiga turib bo'lmaydi-da. Shun bilan endi shu bola dedim, Alloh meni eshigimni tegi munosib ko'ribdi, sog' bo'lsa sog'man, kasal bo'lsa kasalman dedimda vannaga olib tushib ketdim. Kiyimini shunday yechaman desam, mana bunaqa joyida kichkinagina xat bor ekan. Ular o'qishdi, men bolani vannaga olib tushib ketdim, yuvintirdim, tarantirdim. Endi qosh ko'zlarini ko'rsangiz, shunaqa qop qora, endi shunaqa chiroyli bolaligi bilinyaptida. So'skasi bor ekan og'zida. So'skasini ham olay, og'zlarini chayi desam, so'skalari qanchariga yopishib qolgan ekan.
qanshardan olaman desam qonib ketdi og'zilari. Keyin u taglilarni olaman desam ham qurniqaga yopishib ketgandek terilariga qonib ketdi. Endi o'zimni tutib oldim, makkamda shu bilan cho'miltirib, top-toza qilib, olib chiqib majbur bo'ldim. Organ xodimlarini chaqirishga qonun bo'yicha baribir chaqirish kerak. Tez yordam keldi, tez yordam. Bola uzoq bilan bir oylik ko'p emas, katta emas deb shunaqa deyishdi. Ali cho'miltirayotgan vaqtimda kiyimlarni yechishdan oldin shunda kiyimlarni yechsam, duvullab badanida chumolilar in qurib ketgandi. Kiradi, chiqadi chumolilar. Endi men aytamanki, hayotda nahotki shunaqa onalar bor. Nahotki 9 oy qonida ko'tarib, yuragini tegida saqlab, bunga hayot berib, ko'zini ochib shu darajagacha tashlab ketish. Men buni qalan ona deya olmayman. Nima boshidan o'tgan taqdirda ham, qanaqa qiyinchiliklarni ko'rgan taqdirda ham 9 oy qonida ko'tarib, yuragidagi nafasini nafasiga berib buni vujudini dunyoga keltirgan men endi hisoblay olmayman. Mayli endi yanishib, katta bo'lib bir joy birovni eshigini taqillatib yo bolalar uyiga olib borib, shuni bir chiroyli darajada topshirsa bo'ladi-ku. Juda ham qattiq qiynaldim. Buni olib bormagan joylarim qolmadi, ko'rsatmagan doktorlarim qolmadi. Bu bolani to qaddini rostlab, o'ziga keltirgunimcha ancha vaqtlar o'tdi. Hozir qanday u bola? Hozir xudo shu ikkita bolalik ishlaydi, davlatchi kelmoqchi, ruxsat bera olmayman. Gap bo'lishini ko'rasiz. Boyagi masala ochiq qolib ketdi. Xatda nima deb yozilgan ekan? Lekin ma'nosi chiroyli yozilgani, xatosi ko'proq bor. Meni siz yaxshi tanimaysiz. Men majbur bo'ldim shu bolani sizning ishingiz tagiga tashlab ketishga. Yuzma yuz bo'la olmadim deb yozgan. Bir meni qidirmanga ham, ovora bo'lmanga ham deb yozgan bu. Deylik, qanchadir vaqt o'tgandan keyin ana shu siz saqlab olgan bolalarning onalari, otalari qidirib kelishsa. Yo'q, bunaqalar bo'lmadi-ku, lekin uchtalari o'zlari olib kelib bergan, adashgan insonlar, uchtalari olib kelib bergan, men ularni o'tkizib, xonaga olib kirib, qizim, hozir shunaqa hayot, maylin, peshonaylarga shu yozilgan ekan, keyinchalik siz hozir har bir narsani o'ylayapsiz, qarindosh urug'ning ichida, qo'ni-qo'shni ota-onalaringizni oldida o'ylayapsizlar, lekin bir umrga vijdoningiz qiynalib qoladi. Keyinchalik farzand ko'rolmay qolsangiz nima bo'ladi? Hozir tushunaman sizlarni anaqalik. Yo'q, o'shanda ham tashlab ketishdi. Nobodo. Mana chin ko'ngildan men o'shalarga tushuntirganman. Nobodo. Vaqt soati kelib, shu farzandingizni o'ylab, olib ketaman deb yursangiz ikkilanmang. Eshigimni taqillatib kelavering. Men bularni sizlarga qaytaraman. Chunki sizlarni qoningizda qoningizda bularda bor. O'zingizlarning farzandingizlar. Allohim ham bu narsani kechirmaydi bir umriga. Agar olib ketsangiz, hamma gunohlaringizni Alloh yuvish mumkin deganman. Uchtasini berganman. Endi menga ham oson bo'lmagan uni uchtasini berish. 3 yashar, 3 yarim yashar, 2 yarim yashar. Ularni men berib yuborib, ancha mazalarim qochib qolgan. Mayli, shunda ham bo'lsa o'z onasini bag'rida, o'zini mehrida. Men mana shunga xursand bo'laman. Masalan, o'sha chaqaloqni oldingizga tashlab ketibdi, ichida chumollari yurganligini ko'ribsiz. U sizni ko'zingizni bitta yoshini biz his qila olmaymiz-da. Shu ayol, o'sha ota sizni eshitayotgan bo'lishi mumkin. Siz tabiiy kinosiz. Sizni hatto kino qila olmaymiz biz. Shunchalik sizni hayot yo'lingizda har bir kuni bitta kino bo'lishi mumkin. Masalan, mana shu bolalaringiz sizni mehringizga talashmaganmi? Mano onam deganda qanaqa qilib siz shunchaga yetgansiz? Hammasini bag'rimga olganman. Hammasiga bir xilda mehr berganman. Bularni har bitta birinchi onajon deb chiqqan tili, birinchi qadami ko'zingizga termilib, qo'lingizni qimillatsangiz, qo'llaringizga qarab turishlarini o'zi yuragingizni o'rtavoradi. Bu 9 oy qorinda ko'tarib, dunyoga keltirib, hayot berish u anaqa emas ekan. Mehr bo'lsin insonda. Mehr bo'lsa bu har bir narsani kuchga to'ldirib yurar ekan. Mana shu shouda ham umuman hayotda ham ko'p ko'ramiz. Eri xotinlar bir 2-ta 3-ta bolasini boqa olmay, o'zini ko'rsatib, sharmandalarcha chiqadigan holatlarni ham ko'ramiz-da. 11 ta bolani, endi bu shaxsiy savol,
moddiy yetishmovchiliklar bo'lgan paytlar qanaqa eplagansiz? Inson rizqqa qidir bormas ekan, rizq insonni qidirib kelar ekan. Inson mehnatkash bo'lsa, Allohning o'zi har taraflama berar ekan. To'g'ri, ichki ishlar bo'limida ishlaganim bilan, menga yaxshi pul olganim bilan moddiy taraflar juda ko'p bo'lgan. Chunki bularni hali bular hammasi suniy katta bo'lishdi. Kashalar ham vaqti kelganda ish qilib pulli hammasi. Lekin o'z-o'zani sharqona ayollariga mos o'zim ham uyda qiladigan ishlarim bor edi. Ko'rpa yastiq qavirdim, paxta solardim, beshov asboblar tikardim. Bolachalarim o'ziga mayli bir kichkina kelib qolgan o'zimni kiyim boshqalar bo'lsa ham yo onamdan qolgan chiroyli kiyimlarni ham chiroyli qilib ko'ynikli qilib tikib berardim. Bir xilda kechalari uxlamasdan kim to'y qilsa o'sha ularni ko'rpa yastig'ini qavib o'shanga yarasha rozi qilib ketishardi. Shu narsalar pishirardi. Katta rahmat. Mana shu savolni navbatdagi mehmonimizga ham albatta berib ko'rish kerak. Rustam akani studiyamizga taklif qilmoqchimiz. Ularning 10 nafar qizlari bor. Taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Rustam aka, tushunishimiz bo'yicha siz O'zbekistonda birinchilardan bo'lib oilaviy mehribonlik uyini ochganlardansiz va bugungi kunda 10 nafar qizingiz bor. Bundan oldin ham bo'lgan. Shundaymi? Xuddi shunday. Umuman olsak, obshi 23 yildan beri boqamiz. Lekin hech kimga bildirmasdan o'zimiz bunday yoqtirmaymiz. Hamma bildirib lekin официально документлар бойынша Василий Хомелевдан башлады 12-нче елдан 2012-дан. Кем патронат ойла кылдык, менә инде ойлы балалар уй бойынша. Оны тәргәледем мен 16-17 елдан бери алдыннан башладым, бауда яратышты. Балалар өчен шароитты. Булар уже 3-нче авлод. Менә алды, яңа 2 авлод булган. Xuddi shunday. Lekin sal kamroq edi bolalar. Hozir ham ikkitasi uyda qolgan. Endi xarakter har xilda. Injiqroq, boraman, bormayman. Ayolingiz ham bormi? Xuddi shunday. Endi bu umr yo'ldoshimi, bo'lmasa hayot bo'ladim. Mehribonlik uydan olganmisiz yoki sizda ham vaziyat xuddi Rahima opadaymi? Endi hammada taqdir har xil. Bolalar uydan ham bor. Yetib kelmaganlar ham bor. Mehribonlik uyigacha. Bularniki undan ham dahshatliroq. Mana aytgim kelmaydi. Bolalarim iltimos qildi. Men ularni unaqa narsalarni bilmagim ham kelmaydi, kelajakda ham aytmayman. Bular просто mana shu oilada qadrdon, o'zimni rodnoy bolalarim deb hisoblayman. И o'tmish, o'tmishda qolsin. Bularga uyda ham shunday sharoit qilish kerakki, bolalik ham bir marta hayotda beriladi. Uni ham sezish kerak bola. Ko'pchilikni qiziqtirish mumkin bo'lgan yana bir savol, nima uchun 3-chi avlod faqat qizlar? Shunday bo'lib qoldi. Uylarimiz, joylarimiz, o'zingiz ko'rdingiz, bunaqa nima emas u. Odamning asosiy mana beqa boy bo'lish kerak, eng chiroyli, go'zal. Bu yerda smejniy xonalar. Ichmaych. Bu yerda unaqa mehribonlik uy emas-ku. Общий групповой тарбиялаш. Бу уй, хона. Мен айтыйам, мана хозы телевизорда нам айтышты. Бемало, санеке, манеке, онака нарса йок. Йоке, завтрак, обед, ужин, режим, йок. Бу ойла. Хохласа, шыны корну ач колдама, ана холодильник болам. Боргенда, кирелич, оген, егин. Лишь бы корни тук босым. Сау кір болдымы, дабалмаштыр, еч оны, еуш кере. У бұна сау қылып, дамашын қылып, орғаты борыш кере. Ана енді, асосия сауатке жоуап, нама үчін болдар емас. Қоналар смезіне, ічме іч. Бұла дойымы, кішкіна бұмайды ю. Ерті енді, өзгараш бар. Мана қозыр, переходны өзірус. Мана шынлай пайтта, психологик, озгина чалғыш болады, мияда. Kim biladi, bolani kallasiga nima kiradi? Bu bolani nimasi? Xudo ko'rsatmasin, sal xatolar bo'lib qolishi mumkin. O'rtaga kim javobgar shaxs? Mana ko'nglingizga olmang, mana shuncha bolani olgansiz o'zingizga. Bu katta sizdagi mardlik, shijoat, sizdagi bir katta mehrni bildirib turibdi, lekin
har doimam bularni tekis ta'minlay olmasangiz, har doimam bir xil ko'ra olmasangiz, masalan, mablag' moddiy bularni yetishmovchilikda. Mana shu paytda o'zingiz ko'nglingizda bo'lmaydimi? Balki bular bolalar uyida bo'lganda mana uyimdan ham ko'ra yaxshiroq sharoitda katta bo'lishgan degan ma'noda. Men sizni eshitdim. Bu narsaga ham davno tayyorman. Men bunoqa gaplarni ko'p eshitganman. Avvalo Masga aytaman, 80% siz noto'g'ri aytyapsizman hozir. Siz ham xafa bo'lib qolmang. Mayli o'yim chiroyli emas. Bo'pti, sharoit ham bunaqa ko'rinmay turibdi. Asosiy tajriba bolalarda professionalizmni o'rgatib boraman. Kružoklar, u bo'lsa-da, siz to'g'ri aytyapsiz. Hozir misol qaniydi zamonaviy. Mana men o'zimni o'yimni, hovlimni bag'ishladim shu bolalar uchun. Berdim mana shu yerda. Men davlatdan yer ham so'ramayman. Biz просто intellektualimiz mustaqil bo'lishga. Qani vot tug'ilding, kelding bu dunyoga. Ko'rsat o'zingni, qo'lingdan nima keladi? Mustaqil nima degani? Qani bir davay. Faqat ber, ta'minla, положено, не положено deb yurgan emas. Mana bularni ustiraman. Oldingi avlodlarim, biriktasi universitetda ham dars beradi. Bittasi universitet nimada yashayapti? Nyu-Jersida, Vane Sorokin. Yetim bola. Lekin yerda fond ochib, Navoiy viloyatiga o'zgina yordam berib ham turibdi. Unga yo'llanish ham berdim bitta. Mana hozir bitta qizimiz bor, Gulnoza. U 2 karra chempionka viloyat bo'yicha. Shtangadan. Shaxmatdan birinchi o'rin oldi, boksdan bitta. Rustam aka, asosiy ko'pchilikni qiziqtirish mumkin bo'lgan narsa, bu o'zingiz qayerda ishlaysiz, qayerdan daromad topasiz? Daromad tomib turadigan joy, shoxobchalar, aptekachilar, magazinchilar bizda unaqa narsa yo'q, deb bo'lmagan. Chista oylikka ishlaymiz, chista pensiya. Men hozir pensioner, mudofa vazirligidan oldi praporshi bo'lganman. Hozir o'g'lim ham pensiya chiqdi. Podpolkovnik, uni ham o'qitdim, akademiya ham bitirdi, kelajagini qurib berdim. Xudo xohlasa, mana bu qizim Kumush ism qo'ydim. O'zi aslida uni nimasi tomirlari Ukrainali, Donetskdan. 5 yil o'qidi. Xoreografiyaga berdim. Nima uchun? Umurtqasi nima bo'lgan. O'zi manual terapiyadan ham xabarim bor. Men asosiy bu bolalar endi xafa bo'lmasa bolajonlarim. 100% savolab emas. Ana shunday bo'lib qolyapti. Va atayli shunaqa olaman. Mana ko'z nuri yo'q. -2.5, uje sal qo'yish o'tirsa, qo'ldan ushlaydi. Ну, damlamalar qilaman, o'g'on solaman bilan tiklayman. Kimdir vibrat qiladi. Mana sog'lom, chiroylikkina, kukulga bor bitta bu narsa. Manda yo'q. Per mana shuni men harakat qilaman. Men aytmoqchimanki, hozir mana shu bizga qarab turgan mana shu qora ko'zlar oilada qanday yashash haqida bir og'izdan gap aytsin. Shunda biz sizga ichimizdan tashakkur aytamiz. Ertalab turding, nima ish qilasizlar? Qanaqa sirlashasizlar bir-birlaringiz bilan? Ota-onalaringizga nimadir bo'yicha maslahat so'raysizlarmi? Shu bo'yicha gapirib berdi o'tdilar. Yaxshi yashaymiz. Qo'shnilar bilan ham kirdi chiqdi bo'ladimi? Ha. Kelishmovchiliklar ham bo'ladimi? Yo'q. Kiyim talashasizlarmi? Yo'q, talashmaymiz. Qanaqa orzularingiz bor? Mening orzuyim kulinariya anaqa sex och. Gap bo'lishi mumkin emas. Siz nimani qayerda orzu qilasiz? Menmi? Men Milliy gvardiya bo'lishni. Maktabda baholarimiz qanaqa qizlar? Yaxshi. Nechiga o'qiymiz? Hali maktabga bormadim. Yerga yangi keldim. Maktabga boradiganlar nechiga o'qiymiz? 5-ga. Yangi keldim deyapsiz. Qayerdan keldingiz shunda? Shunda 15-chi mehribonlik uyida. 15-chi mehribonlik uyida. Aha. 3-ta opa singil. 3-ta opa singil. Kichkinasi, bu o'rtadagisi mana Madina. Marjona, hozir mana qayerni tanlagan bo'larding? Mehribonlik uyinimi yoki bu yerni? Bu yerni. Nimaga? Chunki bu yerda opa singillarim bor.
Tushunarli, katta rahmat. Samarqand shahridan tashrif buyurishgan 12 nafar farzandning onasi Fotima opani studiyamizga taklif qilamiz. Bola tarbiyalab olish fikri qachon kelgan, nima sababdan degan savol tabiiy tug'ilishi. Men 26 yoshimda shu hayotim befarzandligim sababli yana keyin befarzandlikka ham o'rganib ketgan edim. Xo'jayinim ham rahmatli bo'lib qolgandan keyin o'zim shu yo'lni tanladim. O'zim bog'chada ishlardim tarbiyachi bo'lib. Keyin reklama ketib qoldi televizorga. Uyga kelsam reklama bo'lyapti. Shu Samar O'zbekiston Soz bolalar mahallasida bolalar shaharchasi ochilibdi. Soz bolalar mahallasi. Bu yerga soz ona lavozimiga ishga taklif qilayotgan ekan. Befarzand, beva ayollarni. Shu reklama bo'yicha keyin qidirib bordim. Uchrashdim, direktorimiz bor ekan. Keyin shu mutaxassislar, psixologlar o'tiribdi. Bu ishga test asosida, anketa asosida ishga qabul qilar ekan. Keyin siz ketavering, o'zimiz chaqiramiz deyishdi. Uyga bormasimdan, hali uyga kirib kelmadim. Siz qaytib keling, biz sizni ma'qul ko'rdik ishga. Kelavering, narsalaringizni olib keling birdan dedi. Voy, qanaqa bo'lar ekan, shunaqa hayajon menda. Xursandman, ketdim qaytib, uydagilardan, dadamdan, rahmat dadamdan, ayamdan duo oldimda. Endi hay, boraychi, nima bo'ladi deb qaytib bordim. Borsam, shu mahalla qurilgan, 20 ta kottej uylar qurilgan bizda. Har bir uyga bittadan tarbiyachi, ona. Ona. E o'sha onaga 5 ta, 6 ta farzand berilar ekan. O'shani siz uydagi ona sifatida bolalar bilan yashaysiz, tarbiya qilasiz, tushuntirdi shunaqa. Hali birdaniga ishga qo'ymadi-yu, onalikka kandidatlikka qabul qildi, ish o'rganasiz. Onani, onaga yordamchilar bor, pedagoglar bor, psixologlar bor. Qolaversa, xuddi domkom uydagi mahallakomda direktorimiz bor. Murojaat qilib turishadi. 12 nafar farzandingiz bor bugun. Eng kattasi necha yosh? Hozir qizim 23 yoshda, katta qizim. 23 yoshda. Chunki 5-chi sinfda kelgan. 6 ta farzandni o'sha nimadan o'tganimdan keyin menga onalik lavozimni berishdi, uy bilan ta'minlashdi. I birinchi boshida bittagina o'g'il bola farzand berishdi. Aha. U 4 yoshda edi, Dostonjon. Keyin orqasidan qolganlarni ham berishdi. Hammasi kichkina. Tartibi qanday? Yoshi o'tgandan keyin, ya'ni voyaga yetgandan keyin ularga ruxsat beriladimi? Ularga qandaydir imkoniyat beriladimi? Endi tartibi bizada farzandni tarbiyalash 16 yoshgacha. Uni pasport olguncha 16 yoshgacha. Agar 16 yoshdan keyin farzand yo'q, men ayam bilan yashayman, ketmayman, mustaqil hayotga ham ayam bilan yashayman desa, ariza yoziladi, ayam bilan qoladi. Agar yo'q, men mustaqil hayotga o'zim hayotga o'zimda yo'lim qurmoqchiman desa, bizada yoshlar uyi markazi ochilgan. O'qishga borib kelgandan keyin shunda yashaydi. Obshita turganda kombinatlar qaraydi. Gap bo'lishi mumkin. Kelib ketib turishadi. Sizda qanaqa bo'lgan? Hamma farzandlar siz bilan qolishga rozi bo'lishganmi pasport olishgandan keyin? Menda hamma farzandlarim qolishdi. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana bir Samarqanddan tashrif buyurgan aziz mehmonimizni taklif qilmoqchimiz. Ular 16 nafar farzandni tarbiyalab voyaga yetkazdilar. Odina opani taklif qilamiz studiyamizga. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Xo'sh, Odina opa, qo'shnimisizlar? Ha, birga yashaymiz bitta mahallada. O'zi Jizzax viloyati Zomin tumanida yashardim. Men gazetadan ko'rgan. Shu farzand anusida qiynalib yurgan vaqtlarim edi. Qiziqib qoldim. Samarqandga bordim. Ish faoliyati bilan tanishdim. Menga yoqdi. Umr yo'ldoshingiz bormi? Ajrashganman. Men borgan vaqtlari endi hali mahalla qurilib bitmagan. Aha. Endigina ishga chaqirilayotgan vaqt ekan. Tushunarli, biz bilamiz, mehribonlik uylarida moddiy yordam berib turadigan har bir bola uchun homiylar ajratiladi. Sizlarda bu jarayon qanday?
nodavlat tashkilot bo'lganligi uchun ham chet ellardan ham hamkorlar bor. O'zimiz O'zbekistonda hamkorlar. Ayrim mehribonlik uylari balki bu gap sizga tanishdir. Deylik ro'zg'or olib borsangiz, bir qop un, bir qop makaron, bir qop grechka olib borilsa qabul qilishmaydi. Toshkentda shunday. Sizlarda qanday bu jarayon? Bizlarda ham o'zi davlat ta'minotida oziq-ovqat, hamma narsa yetarli. Bizlarda endi qanday yetisha olmagan narsa bo'lishi mumkin. O'sha narsalarga yordam so'raladi. Tushunarli. Bugun demak farzandlaringizni bir nechtasi voyaga yetgan, o'z hayotini allaqachon boshlab yuborgan va o'z hayotlarini boshlab ketishgandan keyin munosabatlar qanday? Xabar olib turishadimi? Ha, albatta. Ular o'z farzandlarimizdek bo'lib ketgan. Mana meni eng katta farzandim 26 yoshda turmushga berganman. Farzandlari bor. Oliy o'quv yurtlarini tamomlagan. Nabiralaringizdan bo'lsa kerak. Ha, nabiralarim bor. Nechta? Bizda ko'p emas. Ular o'qish bilan band bo'lgani uchun ikkitagina nevaram bor. Endi uchinchisi yaqinda dunyoga keladi. Ikkita qiz turmushga berganman. Qolganlari hali o'qishda. Yana bir jiddiy savol bermoqchiman. Bu savolga boshqa ota-onalar, onalardan ham javob olamiz. Farzandidan voz kechayotganlarga qanday fikr munosabat bildirgan bo'lardingiz? Endi Alloh birovga farzand berib sinar ekan, birovga farzand bermay sinar ekanda. Bu farzandlarini tashab ketayotgan ayollarni tushuna olmaymanda. Farzandsiz yashashni maqsad ma'nosi yo'q. O'sha farzandlar bilan har bir o'tgan kunimiz ular bilan quvonchli. Hokimiyatlar tomonidan ko'rib chiqiladi, uni sharoitlari o'rganib chiqiladi. To'g'ri keladigan bo'lsa, topshirib ketadi. Avvalo kelganingizlarga rahmat. Savolim Rustam akaga edi. Rustam aka, sizda endi asosan qizlar ekanda, ba'zi paytda bular bilan til topishda endi har holda biz erkak kishimiz qanaqadir qiyinchiliklar bo'ladimi? Keyin bularni soliqlarini tiklash jarayonlarida baribir endi siz asosan siz bilan bo'lishadi deb o'yladi, to'g'rimi? Qanaqadir muammolar bo'ladimi? Endi qiz farzandlar ko'proq biz bilamiz, onalar bilan sirlashishadi, onalarga dardlarini aytishadi. Sizda qanday kechadi bu jarayon va qiz farzandlar bilan biroz chiqisha olmay qolsangiz, bir afsuslangan paytlaringiz ham bo'ladimi? Savol uchun uzr. O'rinli savol berdingiz, yaxshi. O'zgina poprovka qilsam xafa bo'lmaysizmi? Mana bu butun dunyo bo'yicha, bitta O'zbekiston emas, любой joyda agar psixologiya chuqurroq kirib ketsangiz, o'g'il bola ko'proq onaga intiladi, a qiz bola dadaga. Endi aytyapsiz psixologiya deyapsiz, bu juda ham yaxshi. Bola tarbiyasida juda ham chiroyli o'rin egallaydi. Lekin quruq qoshiq og'iz yirtar degan gap ham bor-da, to'g'rimi? Men nima uchun bu narsani aytyapman? Hozir nechta farzandingiz? Jami 10 ta. 10 ta farzandingiz. Nimaga 2 ta emas, nimaga 5 ta emas, nimaga 6 ta emas, aynan 10 ta. Siz bularni moddiy ta'minotiga ham ko'zingiz yetgan holda bularni jamlashtirganmisiz bitta nuqtada? Mana shu xavotirga soladimi bularni kelajagi demoqchiman, ya'ni. Bularni ertaga kuni bor, to'g'rimi? Yeb ichishi bor, kiyishi bor. Keyin men ham bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Aynan hozir bu qizchalarda, masalan, hozir baribir bilasiz, zamon juda ham sotsiallashib ketgan, yoshlarimiz juda ham rivojlanib ketishyapti. Mustaqil demoqchiman-da, bu qizchalarda nimagadir ozgina mustaqillik sezmadim. Gapirishga qanaqadir uyalib turishadimi? Bularni shu taraflama ham bilan suhbatlar olib borasizmi? Endi savollar berilgandan keyin javob berishga ham ozgina muhlat beringizlar. Hozir birinchi uchrashuv, mana akamiz savol berdilar. Men de qancha javob bera olmadim. Nima uchun siz aytdingiz qizlar? Komnatalar smejniy, birga bo'lish bo'lmaydi. Demak, uy joy masalasi bo'lganligi uchun ham asosan qizlar. Da sharoit shunaqa. Lekin bu bolalar bu jamiyatni mas'uliyatidagi bolalar. O'shaning uchun mas'ul organlar mana shu sizni oilangizdagi muhitga sharoit yo'qligiga yoki e'tibor berishsin, yoki mana shunaqa holat bo'lsa bermasligi kerak deb o'ylayman. Yana bir narsaga e'tibor qilamiz, bolalarning javobida-da, endi qizlarimizga endi balki hammasida emas
Bolalar uyi yaxshimidi, buyoq yaxshimidi, ikkalasi ham yaxshi degan savolam meni juda bir ko'nglimga anaqa qildi-da. Masalan, boya yuqorida aytgan fikrimni takrorlayman. Bolalarimizga, bu bolalarimizga aynan bularga balki yana shu bir bolalar uyini qarab chiqish kerakmi-da degan ma'noda. Kechirasizlar. Ana endi hozir sizni mana shu savolingizga men javob beraman. Mana bular o'shta opa singil. Marjona hozir gapirdi. Mana Madina, mana eng kichkintoy. Endigina bir oy bo'ladi uyga kelganiga. Adaptatsionniy period degan narsa bor. Buni to'g'ri tushuning mana. Siz odamlar yillab boqayapti bolalarni. O'zini radnoy bolasini tushunmay o'tiribdi yillab boqi. Bu yerda men bir oyda olib kelib uyga hali adaptatsionniy period bilan o'rgatish kerak, psixologik tayyorlash kerak. Rustam aka, siz bizni noto'g'ri tushunyapsiz. Hozir siz bizni noto'g'ri bu psixologimiz, ekspertimiz aytmoqchilarki, qanaqadir sizga ko'makmi, qanaqadir hokimiyat vakillaridan e'tibormi bo'lsin degan ma'noda sizni bu yerda hech kim bolalarni boqib olishda yoki ularni qaramog'ingizga aksincha biz sizga rahmat aytamiz. 12 yildan boshlab ofitsialni boshladim. Boqishda bolalarga o'g'ansalar qilishdi. Ana endi qarangda, shunaqa narsa bor. 20 yildan beri mana shu hovliga mana shu hududiga qurmang, to'xtab turing, snos bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi deb ipsiz bog'lab qo'ygan bo'ladi. Agar men shu 20 yil ichida har pensiya olganimda o'z-o'zidan qo'yganini qasr qo'ygan bo'lardim bu uyga. Hozir chiroylikini mana shu kadrlarga, qasrli uyga ko'ringan bo'lardi. Bu bir. Mana men yugurdim shuncha yillardan beri. Shuncha dokumentlar qilib papka bilan tuda yugurib, otangga bor, onangga bor, to'g'ri tushunayman. 31 dekabrda 21 yilda hokimning qarori chiqdi. Oilaviy bolalar o'yini tashkil etishga Chirchiq shahrida. Endi hozir ko'raylik. 8 oy ichida men nima 2 etajli uy solib olamanmi? Yo'q, uyga 1-2 uchta poliklinika, nima deb patronat ministra vrachlarni olib kelib qo'yamanmi? Yo'qki hali ham mana sponsorlar degan narsalar bor. Homiliy vasiya balosida tadbirkorlar bizda pakat yashana. Yaxshi ham Xudoga shukur. Mana yaqinda chiqdi prezident nimasi, Milliy gvardiyaga nima qilishdi. Mana shu o'g'lonlar uje bilindi mana. 3-4 kundan beri hozir uyimizda qanday chiroyli ko'chalarni bezatib, uborka paryada qilib, daraxtlarni butab yordam berishdi. Bu 3-chi avlod deyilyapti. Farzandlarini biri Amerikada, biri u yerda, bu yerda Milliy gvardiyada ishlayapti deyishyapti. Bu farzandlar ham yetuk, yaxshi bir mamlakatimizga foydasi tegadigan kadrlar bo'lishiga ishonamiz. Men bular uchun turib beraman. Kerak bo'lsa yana ham ko'paytiraman. Mani niyatim 36 ta, kerak bo'lsa undan ham ko'proq bolalarni olib boqaman men. Kattakon rahmat sizga. Mana shu nuqtada yana bir narsani so'rab olmoqchiman. Mehribonlik uylaridan befarzand ota-onalar, demak, farzand olishlari juda mushkul ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. Deylik, biror bir ona yoningizga kelib, sizlardan farzand so'rasa, bergan bo'larmidingiz? Birinchi navbatda mehr berasiz, mehringiz tushib qolsa bera olmaysiz. Shunaqa yuragingizni uzib berishingiz kerak-da. Bizada shunaqa tartib qoida bor. Agar yangi kelgan bolani hech qaysi ona hali qabul qilmagan bo'lsa, albatta beramiz. Navbatda turish kerakmi bu uchun ham? Yo'q, hozir bunaqa ilgari bor edi. Hozir prezidentimiz mehribonlik uylariga ota-onasidan erta nima qolgan bolalar uchun katta nima chiqardi. Qaror hozir patronat oilalar tashkil qilinyapti. Bemalol berilyapti. Tushunarli. Faxrli bugungi katta maqtovlarga munosib otadan so'ramoqchimiz. Sizda qanday bu vaziyat? Qadrdon. Radnoy nima? Buni farqi yo'q bizga. Yuradi, o'zib ketish kerak-da. Lekin mana niyatim oilaviy bolalar o'ylarini yaratish. Mana shu ota-onalarni o'rgatib qo'yish. Mana bir-ikkita xatolar bo'ladi. Bir-ikkitalari qiziqib olyapti-da bolani. Keyin qaytarib beryapti. Tushunyapsizmi? Qanaqa udar bo'lyapti yurakka. Shularni podgotovka qilib olib borib, polniy dokumentatsiyani o'rgatib, sharoitini qanaqa vazmoznash bo'lish kerak. Mana 10 bola 10 xarakter. Siz artist bo'lishingiz kerak bularning o'rtasida. Shuning uchun ota-onalarni tayyorlash kerak.
Ben sizge oradan duramam. Bütün Özbekistan sizgelerge oradan durduğunu söyleyeyim ben. Tasanna ve rahmet. Katta rahmet. Dini idara vakili Gulamuddin Domlani eshitmoqchimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avvalo Amirxon sizga rahmat. Sabab shunday bir go'zal butun insoniyat va xalqimiz ibrat oladigan hozir maqomda turibmiz-da. Telefon chiqdi, o'qib qo'yaman ba'zida. Falonchi bolasini 5000 dollarga sotdi, 3 millionga sotgan, 3 million so'mga sotganini o'qidim. Axlatga tashab ketgan, falonchining eshigiga tashab ketdi deganlarni ko'pda juda. Hozir men o'tiribman, yuragimda bir ajib his, muhabbat paydo bo'ldi. Demak, bu yurt, bu millat hali ham men 2-3 marta 100 yoshdan oshganlarga, 10-12 ta tuqqanlarga ta'zim qildim. Sizlarga agar men ta'zim qilib, oxirgacha ta'zim qilishga ham tayyorman. Maqtaganim yo'q. Bu haqiqat bu. Men Rustam Janagamdan boshlamoqchiman. Sizga ta'zimim bilan. Siz hayotda donishmand ekansiz. Hozir men eshitib turibman-da gaplaringizni. Ham faylasufsiz, ham muallimsiz. Ham siz posbonsiz, tarbiya qilguvchi eng go'zal muallimsiz. Sizda barcha sifatda mujassam ekan. Hayot bilan bularni tarbiyalayapsiz, haqiqiy hayot bilan. Bular qasrda katta bo'lmasa ham, oddiy uy bo'lsa ham, lekin u qasrdan yaxshida. Qolgan barchalarga, opa-singil, onaxonlar, hammalarga ta'zim. Xudo xohlasa, inshaalloh bu chekkan zahmatinglar, mashaqqatinglarga Alloh taolo shundoq muruvvatlar, muhabbatlar, xayrlar, barakalar beradiki, sizlar uni tasavvurga keltirmaysizlar. Xudo xohlasa, u farzandlar yelkasida ko'tarib sizlarni hajga olib boradi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bevalarga, bechoralarga, miskinlarga, muhtojlarga, yetimlarga Soi degani yordam beruvchi, qaramog'iga oladi, boshini silaydi, yediradi, ichiradi, katta qiladi, jon fido qiladi. U qanaqa odam? U odam shunchalik martabasi borki, maqomi borki, kal mujahid fi sabilillah. Alloh yo'lida kecha-yu kunduz jihad qilgan. Xudoning yo'lida, Xudoning yo'lida jihad qilib shahid bo'lsa, to'g'ri jannatga kiradi. Boshqa unga joy yo'q. Xudo shuni va'da qilgan. Kunduzlari roza tutgan. To'xtamasdan umrini oxirgacha roza tutgan. Kechqurunlari uxlamasdan ibodat qilgan ajrini Alloh beradi. Sizlarda shundoq mukofot bor. Allohning roziligi. Bu qilayotgan ishingizlar saodat, bu qilayotgan ishingizlar jannat, bu qilayotgan ishingizlar rahmat. Bular uchun chekayotgan zahmatingizlar do'zax otashini olovini o'chiradigan buyuk saodat. Har bir qilgan harakatingizlar, og'zingizdan chiqqan so'zlar har bir nuqtalarigacha Alloh ajr beradi, savob beradi. Bu dunyodagisi odamlar maqtashi mumkin, yordam qilishi mumkin, boringki oltindan haykal qo'yishi mumkin. Lekin Alloh beradigan abadiy bo'ladi. Sizlarga ta'zim va tashakkur. Va alaykum assalom. Haqiqiy chinakam qahramon ota-onalarimiz nasib qilsa albatta farzandlarining rohatini ko'rishadi. Va studiyamizda o'tirgan do'stimiz Abu Bakir agar kuzatgan bo'lsangiz, doiralar bilan kelibdilar va eshitishim bo'yicha Rahima opa doira charganlarda albatta raqsga tushar ekansiz. Shu rostmi? Abu Bakir, doira chab berasizmi? Marhamat. Bo'lishi mumkin emas. Qahramonlarimizga ikki dunyo saodatini ko'ring deymiz.
ko'pchilikka haqiqiy namuna bo'la oldingiz va yuqorida turli biz eshitadigan ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy axborot vositalarida ko'radigan noxush vaziyatlar, mehrsiz ota-onalar haqida ko'p gapirdik va qahramonlarimiz ularga haqiqiy namuna bo'lishlariga ishonamiz. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.